Mana, ondan bu juda uyatlik biz uchun. Ijtimoiy tarmoqda soliqchilar ko'chada savdo qilayotgan ayollardan birini yerda sudrayotgani aks etgan video tarqaldi. Videoda bu shaxslar ayollarning buyumlarini tortib olib, mashinaga yuklashga urinayotgani ko'rinadi. Holatni tasvirga tushirgan ayollardan biri bular soliqchilar ekani, odamlarning tinchini buzib savdo qilishga qo'ymayotganini iddao qilgan. Erkaklardan biri bunga javoban bu yer bozor emasligi, ayollar bu joyda savdo qilmaslikdan bir necha bor ogohlantirilganini aytgani quloqqa chalinadi. Ijtimoiy tarmoqda ko'plab o'zbekistonliklarning g'azabiga sabab bo'lgan bu holat Olmaliq shahrida bo'lib o'tgani to'g'risida taxminlar ko'zga tashlangan. Keyinroq Davlat soliq qo'mitasi raisi Sherzod Kutbiyev bu taxminlar tasdiqlangan video bayonot tarqatgan. Olmaliq shahrida bo'lgan noxush hodisa to'g'risida bu juda uyatlik biz uchun, bizni shanimizga, umuman soliq xizmatini vazifalariga to'g'ri kelmaydigan hodisa yuz bergan. Bu hodisada noo'rin o'zini tutgan va noo'rin xizmat vazifasini bajargan xodimlarga nisbatan tegishli jazo choralari ko'riladi. Hozirda qachon sodir bo'lgani noma'lum qolayotgan noxush holat videosi Zoomda ijtimoiy tarmoqlarda qizg'in muhokamalarni keltirib chiqargan. Aksar fikr bildiruvchilar soliqchilarni ayollarga nisbatan noinsoniy munosabatda bo'lganlikda ayblagan, ayrimlar esa ular nega maxsus formasiz va shaxsiy avtomashinada reyd o'tkazganligini savol ostiga olgan. Biroq ayollar belgilanmagan joyda beruxsat savdo qilayotgani, soliq to'lash barcha tadbirkorlarning burchi ekani ta'kidlangan fikrlar ham uchragan. Bir vaqtning o'zida esa ko'plab odamlar, ayollar iqtisodiy qiyin sharoitda sotuvchilik bilan tirikchilik qilishga majbur bo'layotgani, qanchalik noqonuniy faoliyat yuritmasin, ayollarga nisbatan bunday muomalani oqlab bo'lmasligini ta'kidlab izoh qoldirganlar. Deputat Rasul Kusherbayev soliqchilarga fuqarolarning mol-mulkini o'zboshimchalik bilan tortib olish vakolati berilmagani, bunday harakatlar esa inson huquqlari buzilishi deb baholanishi shartligi haqida yozgan. Soliq idoralari ishlatar tizim emasligini ta'kidlagan Sherzod Kutbiyev bo'lgan voqea uchun o'zbekistonliklardan uzr so'ragan. Men bular bu biz uchun juda uyatlik va men bunday holat yuz berganligi uchun hurmatli fuqarolarimizdan, umuman butun xalqimizdan, soliq idoralariga, bu hamma xodim ham bunday emas, lekin mana shunday xodimlar hali oramizda borligi uchun uzr so'rayman. O'zbekistonda davlat mulozimlari, ayniqsa huquq-tartibot organlari xodimlarining fuqarolarga nisbatan qo'pol muomala qilgani yoki jismoniy kuch ishlatgani to'g'risidagi xabarlar oxirgi vaqtlarda tez-tez uchramoqda. Prezident Shavkat Mirziyoyev hokimiyatga kelgandan beri davlat xizmatchilaridan fuqarolarga xush muomalada bo'lishni talab qilib keladi. Haqiqatan mamlakatda bu boradagi vaziyat sezilarli yaxshilangani aytilsa-da, odamlarning huquqlarini mensimaslik kabi bunday holatlar hanuz davom etmoqda.